Salom alaykum hammaga. Xo'p, bizaga Matavlik keldi universal. Tiguan degan ekan bu. Bu bir paytlar ham kelgandi menga. Hozir endi yana kelgandi. Buni ipini yangilab ko'rdik. Motorda bosim qolmagan, ko'rasizlar. Bu shunday tiralib qolishi kerak. Menimcha motor qilish kerak, o'sha polni 0 bo'lgan o'xshaydi. Mana shunaqa ishlarni hisob ko'rasizlar. Qo'ldan kelgancha tug'ilib yuraveramiz. Uzoqdan bo'lsanglar, motor o'zini posilka ko'rsanglar ham bo'ladi. Mana mana bularga o'xshab. Elektromurayilarni remont qilamiz. Mana bu yoqda ham, bu yoqda ham kabinkalarda turibdi. Mana yana elektromurayga kelgan remontga, anular benzinli remont qilib qo'yilgan. Mana shu motorlar bor. Zapchastlar bo'lsa, aytaverasizlar, telefon qilaverasizlar. Qo'ldan kelgancha elektromurayigami, benzinlikkami. Sarolga motoblogmi, benzinli motoblog, hammasiga zapchas topib berish kerak qilamiz. Zapchasga barib boramiz, o'shanda o'shadan bilib berib, o'sha modelni to'g'irlab berish kerak qila olamiz. Xo'p, keyin shu motobloglar buzuq, yomoni, yotgani, boshqasi bo'lsa, jonli tekkani bo'lsa, zapchasga ham olaveramiz motobloglarni. Xudo xolisi endi zapchas qo'ldan kelgancha topib bera olamiz zapchas kerak deganligi. Qani buni endi razvor qilib ko'raylikchi, nima bo'lgan ekan. Shu manimcha motori pishib qolgan buni. Tortilish uchun yumshoq. Balki klapani ketganmi, ko'ramiz. O'tsak bilamiz endi xudo xolisi. Xudo xolisi yechib oldik. Lekin klapan kirib ketib qolibdi buni. Klapanda ekan. Keyin mana bunday ekan. Egasiga telefon qilsam, bitta chala usta yig'ib berdi menga deydi. Qaytadan chochib yig'ib beribdi o'sha chala ustasi. Короче, beparosat ekan. Qirt beparosat ustaga yig'diribdi. Mana qaranglar, klapan mana bunaqa bo'yatibdi. Qattan topgan unaqa chala pala ustalarni bilmayman. Vino-pinoga remont qiladigan ustalarmi? Klapanni qaranglar, kirib ketgan ichiga. Umuman ichiga kirib ketgan. Ishqilib. Mana bu yerda salniylar ham mana bu mahal ahvolga tushib bo'lgan mana. Salniyga ona ko'tarilib turish kerak bo'lgan. Shunisiga ham qaramabdi, beparosat. Mayli shunaqa chala ustalarimiz ko'payaversin. Buzib-buzib kelishsa, mana oldimga kelishadi baribir. Endi bunga yangi klapan qo'yamiz, to'g'rilab, pretirka qilib yig'ib tashlaymiz xudo xolisi. Xo'p, xudo xolisi yangi klapanlarni qo'ydik. Yangi klapanlarni qo'yib, anaqalarni pretirka qilib, zakonni qilib, faqat farsumkani ham yangi qo'ydik, respiratorni, apparaturani yangi qo'ydik. Apparatura yangi bo'ldi. Mana o'zining apparaturasi. Mana yangi. Mana yangi ochilgan mana salafa. Bir xilda ishonmayapti ham shunaqa narsalar, toba qildim, toba qildim. Ishonmasang nega olib kelasan deydi. Shuncha odam ishonib olib kelyapti. Xo'p. Xudo xolisi yurg'izdik. Buni chala ustalar tomonidan yig'ilgan. Toza chala ustalar tomonidan. Shu darajada tushunmagan usta yig'ib bergan. Men faqat motor yechib olib chochamanmi degan joyimda galovkasi ekan aybi. Galovkasini, klapanni yangi qo'ydim, i apparat farsumkasini yangi qo'ydim. Keyin men o'rtasiga prokladka yangi qo'ydim, ozgina germetni surtib yangi prokladka qo'yib yubordim. Shu motor ochganim yo'q. Endi yurg'izib ko'ramiz. Bunday holatda. Yurg'izib ko'ramiz, qanaqa yurarkin. Keyin mana bu 3 lidion temiri bilan keyin arqonni ham yangi qo'ydik, libetkasini to'g'ri. Lekin jo'ta tutayapti. Yo saralka yomon, yo yig'ilishda sal nitroqmi, balki olib ketgandan keyin yaxshi bo'lib ketar balki. Nega eski gilzaga yangi kolsani qo'yishgan?
Ana shunaqa gaplar. Zavodit qilishda juda ko'pchilik zavodit qilamotdi. Ana ko'rasizlar, qo'rshin tiraldimi? Qo'rshin tiralgandan keyin mana bu yerdagi qizil knopkani bosiladi. Keyin yana qo'yib yuborib lebetkani ushlab olib, keyin xuddi shunaqa zavod qilasizlar. Ko'pchilik bilmadi. Kerak bo'lsa oyog'i qo'yib olsanglar tiralishga. Mana tortganida porshin tiraladi. Keyin lebetkan bosib, lebetkan ishlab, keyin tortiladi. Mana buni bundoq qilib tortmanglar. İp uzilib ketishi, mana bu yirtilib ketishi ko'p shundan bo'ladi. Bundoq qilib tortish kerak emas. Shunaqa gaplar. Lekin filtrni mana bunaqa narsa solib qo'yishibdi. Machalkani unaqani o'rniga jilkani o'rniga, lekin ichida yog'i yo'q, ichida yog'i yo'q. Mana ko'rayotgan bo'lsanglar, ichida chekasida nomiga yo'q, o'rta уже qurishga tushgan. Yana picha ishlasa yalab tozalaydi, keyin hamma yog' rasvos chiqadi. Machalkani solib qo'yishdi, qozon yuvadiganini. Tepasida machalkasi bor ekan, lekin bu machalkalar ham titilib titilib ketgan, yirtilib yirtilib ketganmi? Shunaqa gaplar akala ukalar. Iloji boricha chala ustalarga olib bormanglar, shunda jonga tegdi. Bu chala ustalarni ani chiqib qo'yganini artaverish shunda jonimga tegdi o'zi. Iloji boricha yaxshi ustalarga olib boringlar akalar. Tushunadigan, biladigan, to'g'ri, mayli, boplab qo'ysin, menga ish avvalasi, lekin vaqtimni yomon o'g'irlayveradi-da bu. O'ti nima ekan, beti nima ekan, bir xilda aybi topolmay qolib, ancha bosh og'rig'i bo'ladi. O'shaning uchun iloji boricha tushunadigan, yaxshi unaqaga olib boringlar, motoblok tuzatadiganga. Bismillah. Saralkasi yomonroq o'xshaydi o'zi. Kiydi yomonroq. O'tgan yillik saralka emasmikan bu, lekin shunga ham keyin mana bunaqa salafan qo'yishni yig'ishtiringlar. O'zini qopqog'ini qo'yinglar. Ana bunaqani qopqog'i. Yog' kanistri qopqog'ini qo'yib qo'yishgan. Bo'lmaydi bu yog' kanistri qopqog'i. Bu вообще yopib turadigan mo'ljallangan rezinkalar ham bu. Buni teshib qo'yish kerak. Bekorga mana bu tunkasini teshib mana bu yerda o'rtada teshik qilib betiga machalka qilib qo'ymagan, saralga sachirib chiqib ketmasin, shimilsa ham oqib bundan tushib ketsin deb qo'yilgan. O'zini qopqog'ini qo'yishga harakat qilish kerak doim. Mana bunaqa salafan yopib qo'ysanglar, bu tasavvur qilinglar, mana bu shlangi obrotkaga kirgan, bu yog'i apparaturaga kirgan. O'zi so'rib haydaydigan nasosi yo'q buni. Apparaturaga oqib kelib turadi. Qo'lingiz bilan mana shunday yopsangiz vakuum hosil bo'ladi. Agar bu betni qattiq yoptirsanglar, bu yerda vakuum hosil bo'ladi, saralga oqib tushish qiynaladi, motoringiz qiynalaveradi. O'shaning uchun iloji boricha salafan palafan yig'ishtiringlar. Qopqoqlar sotiladi-yu, bor-ku. Egasiga aytib ko'ramiz, qopqoqni yangilash kerak deb ko'ramiz. Yangilab beringchi, yangilab beramiz. Bo'lmasa o'zi biladi. Qiynab bekorga apparaturani o'ldirib, yog'ini buyog'ini o'ldirib yuraveradi. Shunaqa gaplar akalar ukalar, mana shunaqa xizmatlar o'zi olib kelaverasizlar, qo'ldan kelgancha to'g'ilab yuraveramiz. Hamma texnikalarni remont qilaveramiz qo'ldan kelgancha. Benzinli, mirovi, motoblok, kvadratsikl, skuter, hammasi, saralkaligi ham hammasi. И mana bunaqalarga zapchaslar ham bor. Miya, biya, motor, patur. Şu miye, biye, motor, patur, dachi kolalarını hem alıştırı verelim. Suda kolası bana. Ooo, yağlı diyen var. Suda kolası, bir iki gün içi de anağdaki bilen ben bağdaki metabolüllerini hep tencizlik koyalım. Suda kolası bana ette bitti kaldı. Anulagi val yok. Lekin bunu suda kolası bana yürgüzüp koydum. İyi gel, sop git edin, bir malı. Şuna kadar gel, gel. Videomuz yokkamızı bitti. Like basıp koyuyla, çırayla kılıp. Like ile köpçe bir yığılmadı. Cide köpçelik gördüm. Zor zor duasıyla. Like ki bir madde basasıyla mı? Bitti basıp karaytır koyuyla böldü.
pastda videoni pastida mana bunaqa like turadi. Yoqmasa mana bunaqa bosib qo'yaveringlar, xafa ham bo'lish yo'q. Yoqmayotgan bo'lsa qo'ldan kelgancha, lekin iloji boricha mana bunaqa like bosib qo'yinglar. Bitta bosib qo'yinglar, bo'ldi, bitta. Shunaqa gaplar akalar. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar, e'tiboringlar uchun kattakon rahmat, tinch bo'lasizlar. Rahmat hammaga, omon bo'linglar.